Endi, ahli birodarlar, man sizlar bilan bitta narsa haqida gaplashmoqchimanda. Instagramda, короче, video ko'ramanda. Reelsda chiqib qoladi, ikkita sevishgan. Gaplashishgan bo'ladi vaqtida, и потом они расстались, vaqt o'tgandan keyin ikkalasi ko'z ko'zga tushgandan keyin ana ularda anaqaga qarab, qizga qarab aytadi: "San o'zing kutmading mani yaxshi bo'lib ketishimni, mana vaqt o'tdi, sabr qilmading, mana qara, man shu darajaga yetishdim, lekin san it, san mani kutmading, san menga ishonmading, endi san menga kerak emassan, hayotim hammasi, xudoga shukur, alhamdulillah, yaxshi, lekin san mani vaqtida поддерживать qilmading", deydi aytadi. Kechiring, Qahhor aka, kechiring, Sulton aka, deb turadi yoki bezrayib qarab turadi deb.